Лезвие o'sha qo'lida лезвие bor ekan. Ber, ber. Opa, menga ber лезвие. Qayerga ketyapsan? Voy, qo'lim. Qayerga ketyapsan? Nima bo'lyapti bu yerda? Ergashim Muxlisabonu qilgan ishimdan pushaymonman. Прямо qilganim ichga ketib qolgan. U ichga ketib qolganda meni xabarim yo'q edi. Qilgan ishimizdan pushaymonmiz. Qizlar, bu xatoni qilmanglar, samosud degan narsaga ishonmanglar. Samosud qilaman, unaqa qilaman deb qilmanglar. Hozir biz ishimiz tegishli joylarda. Hozir ishimiz o'sha sud bo'lguncha tegishli joylarda u прямой qilib video tarqalib ketib qolgan. Hamda Московская область da yurgan hamyurtlarimiz diqqatiga, kimga ishonchli va komfort mashinalarimizda граница xizmati kerak bo'ladigan bo'lsa, mana shu ko'rib turgan ekrandagi raqamlarimizga aloqaga chiqaverasizlar. Har kuni reyslarimiz.